15 sentyabr kuni Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda 5 siyosiy partiya tomonidan prezidentlikka ko'rsatilgan nomzodlarning ishonchli vakillarini ro'yxatga olish masalasi ko'rib chiqildi. Yig'ilishni Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Zamhadjayev olib bordi. Majlisda qayd etilganidek, Markaziy saylov komissiyasi 11-14 sentyabr kunlari barcha siyosiy partiyalardan prezidentlikka nomzodlarni ro'yxatga olgan edi. Saylov kodeksining 43 moddasiga muvofiq prezidentlikka nomzodlar 15 nafarga ishonchli vakilga ega bo'lishga haqli. Xo'sh, ishonchli vakilning o'zi kim va qanday vazifani bajaradi? Nomzodlarning ishonchli vakillari saylov kampaniyasini o'tkazishga yordam beradi. Targ'ibot tashviqot ishlarini olib boradi. Davlat organlari va jamoat birlashmalari saylov komissiyalari bilan munosabatlarda nomzodning manfaatlarini himoya qiladi. Yig'ilishda 5 nomzodning ishonchli vakillari ro'yxatga olindi. Bu bo'yicha Markaziy saylov komissiyasi tegishli qarorlarni qabul qildi. Endi komissiya ularga guvohnomalarni topshiradi. Markaziy saylov komissiyasiga bugungi kunda barcha nomzodlar tomonidan taqdimnomalar kiritilgan hamda ushbu taqdimnomalar saylov kodeksining 43 moddasi hamda Markaziy saylov komissiyasini 2019 yil 11 sentyabrdagi 936 sonli qarori bilan tasdiqlangan nomzodning ishonchli vakillar to'g'risidagi nizom talablariga mos kelganligi uchun nomzodlar ro'yxatga olindi. Albatta, mana shu Markaziy saylov komissiyasidan ro'yxatga olingan nomzodlarga tegishli guvohnomalar taqdim etiladi. Ushbu guvohnomalar Markaziy saylov komissiyasi raisi imzosi va muhri bilan tasdiqlanadi. Ishonchli vakillarning huquqlari va imkoniyatlari haqida aytdik. Xo'sh, ularga nimalar taqiqlangan? Taqiqlangan harakatlar bor. Ya'ni mana shu saylov oldi tashkiloti davrida noto'g'ri ma'lumotlarni tarqatish, nomzodni shani qadr-qimmatiga taalluqli bo'lgan hamda mana shu bepul xizmatlar ko'rsatish, tovarlar tarqatish, axborot xizmatidan tashqari bu hammasi taqiqlangan harakat hisoblanadi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish lozimki, nomzod saylovga qadar o'z ishonchli vakilini istalgan vaqtda vakolatidan mahrum etishi mumkin. Ishonchli vakilning o'zi ham istalgan vaqtda bu vakolatlarni topshirish huquqiga ega.